Bu galgi she'rimiz musofirning sog'inchi haqida. Ona, dardingizni ololmadim men. Men sizdan olisda, juda ham uzoq, o'zga yurt bag'riga chorladi taqdir. Sog'inchli diydordan ketibman yiroq. Ona, sochlaringa silaydi shamol, bir daydi shamoldek bo'lolmadim men. Yo'llarim kutasiz yig'lab ehtimol, sizchalik bir dilkash topolmadim men. Sog'inchli ozorim unuting ona, yoqmasin bag'ringiz olovli bir dard. Tushimga kirasiz bo'lib parvona, sog'inchda qiynadim asli men nomard. Ona, sog'lig'ingiz yaxshimi ayting, negadir ko'nglimda hadik xavotir. Musofir bolangiz soppa-sog' ona, siz uchun jonini berishga qodir. Rasmingiz quchaman sog'insam ona, yuzlarim yuvadi ko'zdagi yoshim, qo'ng'iroq jiringlar bo'lib giryona. Sog'inchim aytmoqqa yetmas bardoshim. Bu yerda sinovli kunlar o'targan, birda azob, birda kelarkan shodlik. Sizning duoyingiz asraydi ona, bilsam siz ekansiz dunyoyi boylik. Men sizni sog'indim ona.